kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 19 test quyidagi qaysi moddalarning suyultirilgan sulfat kislota bilan o'rin olish reaksiyasi natijasida gaz ajraladi demak o'rin olish reaksiyasi bo'lishi kerak va reaksiya natijasida gaz ajralishi kerak mana shu ikkita narsa bo'lishi kerak reaksiyalarni yozib chiqamiz birinchisi Bari gidrosulfid bu sulfat kislota bilan suyultirilgan sulfat kislota bilan reaksiyaga kirishsa agar bariy sulfat cho'kmasi tushadi va ikki molekula vodorod sulfit gazi ajralib chiqadi ham cho'kma tushayapti, ham gaz ajralib chiqyapti bu reaksiya sodir bo'ladi va reaksiya o'rin olish bo'lmaydi bu yerda reaksiya almashinish bo'ladi chunki mana bu yerdagi kislota qoldig'i mana bu kislota qoldig'i a bu esa asos mana bu yerda vodorod demak asos kislota qoldig'i esa bu yerda sulfat kislota qoldig'i bo'lib mana shu ikkalasi o'zaro almashinadi ya'ni asos bilan mana bu asos bilan kislota qoldig'i birikadi kislota qoldig'i birikadi va bu yerdagi asos bilan kislota qoldig'i birikadi natijada demak vodorod sulfid va bariy sulfat hosil bo'lyapti bu reaksiya almashinish reaksiyasi deyiladi o'rin olish emas gaz modda ajralib chiqadi lekin reaksiya o'rin olish bo'lmaydi ikkinchi reaksiyaga qaraymiz rux berilgan va suyultirilgan sulfat kislota rux metallarni aktivlik qatorida vodoroddan oldin turadi va suyultirilgan kislotalardan vodorodni siqib chiqarishi mumkin demak bu yerda rux sulfat hosil bo'ladi va vodorod ajralib chiqadi gaz modda va reaksiya o'rin olish bo'ladi ya'ni bu vodorodni o'rniga kelib vodorodni o'rnini olyapti va vodorodni o'zini chiqarib yuboryapti ya'ni o'rin olish reaksiyasida shunday bo'ladi bitta oddiy modda bitta murakkab modda bo'ladi va reaksiya natijasida ham bitta murakkab va bitta oddiy modda hosil bo'lishi kerak almashinish bo'lsa ikkita murakkab modda o'zaro In, kation ola, yöki, büsyek, büylad, kırışsa, kuramız, kırışsa, Börda, va anionlarni almashtira oladi yoki kislota va asos qismlarini almashtira oladi tepadagi reaksiya bunga misol uchinchi reaksiyaga qaraydigan bo'lsak bu ham murakkab modda reaksiya almashinish bo'ladi agar reaksiyaga kirishsa hozir ko'ramiz demak agar reaksiyaga kirishsa nima hosil bo'ladi bu yerda vodorod xlorid va natriy sulfat hosil bo'lishi kerak natriy sulfat plyus vodorod xlorid hosil bo'lishi kerak bu yaxshi e, eriydigan kislota suvda yaxshi dissotsiyalanadi demak vodorod xlorid qaytib yana bu modda bilan ta'sirlasha oladi sulfat kislota ham suvda eriydigan tuz yaxshi dissotsiyalanadi va qaytib bu reaksiyani orqaga qaytib ketishini qayta reaksiya bo'lishini demak ko'rsatib beradi va reaksiya sodir bo'lmaydi chunki hosil bo'layotgan moddalar orasida kam dissotsiyalanadigan modda yo'q cho'kma yo'q va gaz modda yo'q o'sha uchun bu reaksiya sodir bo'lmaydi deb qaraladi uchinchi reaksiya demak bu ham xato va birinchidan o'rin olish emas bu almashinish reaksiyasi to'rtinchisiga qaraydigan bo'lsak agar mis berilgan va suyultirilgan sulfat kislota bilan demak mis sulfati va vodorod ajralib chiqsa agar gaz modda chiqsa agar reaksiyani olardik lekin mis metallarni aktivlik qatorida vodoroddan keyin turadi ya'ni suyultirilgan kislotalardan vodorodni siqib chiqarolmaydi aktivligi past bo'lganligi uchun bu, bu reaksiya sodir bo'lmaydi va javob faqat ikki degan faqat ikki degan mana bu javobni olishimiz kerak demak a javob bo'ladi